3 emas, 4 million so'm скидка etib qaytib beramiz molni. Shunda 14 million aytib beramiz sizni aytganingizdan ham. Xayrini qaytib berasiz qo'lni. Xayr ko'rsa bo'ldi, yaxshi, qo'lni qaytib beradi. Shunda necha litr sutini berasiz buni? 5-6 litrini olaversizlar, ko'p beradi, lekin men shu 5-6 litrini, 5 litrini beraman. Minnerak normal yemda da. Ava, yemin go'shti bersalar 10 yaqin beradi shu mollarni. Uchinchi dog'ish sразу. Uchinchi dog'ish, bola o'kitchang. Ava. O'kitcha emas, seniki o'kitchani, o'kitchalarni qarang uni. Shu yerda gibriddan chiqqan jonivor. O'kitchasining. Necha oylik bolasi? 2 oylik o'zaki. 2 Suyur oylik. mola kelib turibdi sразу. Dur. Bolasini talpin. Ko'rinib turibmi? Ana. Uzun Soskalar uzun. uzun soska ekan bu. Ava. Che, sразу o'kitchaga qarasangizlar jonivoringning 3 oylik o'kitcha. 3 oylik. Ana. 3 oylik o'kitcha nomerlangan, xudo xohlasa bu pulni qaran oladilar da bunday vajdan. Ne uchun desangiz, öküz boqaman deb yurgan odamlar bor yurtdoshlarimiz. Yine ikki variant mesela shu. Ichi ham qo'yildi buncha. Ana. Qo'shiqqa tana 4 ham ekan mana. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan Xorazm bozor kanali. Bugungi sanamiz 9-noyabr, haftaning bozor kuni. Xudo xolasa bugungi manzilimiz Xorazm viloyati Xonqa tumanidamiz. Azamat fermerning xonadonidan keldik. Bu ham tarafdan Azamat amiz. Assalomu alaykum Siroz bey. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? yaxshimisiz? Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hurmatli подписчик lar, Xorazm bozor obunachilari, klientlarimiz. Xudo xohlasa yana bugun Bo'g'oz, Do'g'on, bir ikki o'jaklarimiz bor, har xil variantda mollarimiz bor. Sifatli, aniq kelishinglar sifatli mollarni chiqarib ko'rsatamiz ya'ni. Aha. Shunda hozir videoni boshini Sifatli mollar aslida. Bo'g'ozli Bo'g'oz mollardan boshlab ko'rsatamiz, keyin Do'g'on sig'irlarimiz bor, ko'rsatamiz keyin Do'g'onlarni. Yeb ichishi, kasal sog'i, dostavkasi. Kasal sog'lomligini hamma 100% garantiyasi bilan beriladi. Dostavka Xorazm bo'ylab bor. Qoraqalpog'imiz ham bor, Qoraqalpog'iston. Pisantlisini yine hafta 4-5 kun, 6 kun garantiyasi bilan beramiz mollarni. Yedirib, ichirib, ko'rib, keyin pullarni beraveradilar. Mollar aniq. Pirifkalar urilgan, sinovdan o'tgan mollar emas. Bir yandan ko'rib boraveradilar. Shunda videoni Bo'g'oz mollardan ko'rsatib Bo'g'oz boshlaymiz. mollarning Birinchi nomerli birinchi raqamli molimiz yine sразу. Avon. Mol ikkinchi doğuşlu. Avon. Ana yuvoshliklari garantiyali. Hozir siypalab o'zingiz tuzatib bera olasiz. Garantiyali mol mana o'zi. Ana yuvoshliklari aniq bu ko'rsatamiz hozir. Dur. Bu yerda sразу yasriydan mollar, lekin duradi hammasi. Ha. Dur. Ana. Ana yuvoshligi. Bu sig'irimiz ikkinchi doğuşu. Avon. Birinchi raqamli ikkinchi doğuş sig'irimiz. Necha oylik bo'g'oz bu? 7 oylik bo'g'oz. Ozgina vaqt qolibdi. Ava 2 oy vaqti bor kutaman degan, lekin molning kallalari formasini bana qilib kel, bana aylantirib kelsin. Formasini ko'raversiz, ya'ni dum kelishingli bo'lmali bu. Ikkinchi doğuş Gibrid dedilar. poroda, Shveta gibridlardan dam ikkinchi doğushining tirnoqlari ham yosh mollik ko'rinib turibdi. Ya'ni kallasini qarang jonivorni. Pisantli основной mollar. Sog'lom pisantli mollar. Xo'sh. Yuvoshliklari aniq. Doğandan keyin 7-8 litr sutini garantiyasi bilan beriladi molni. Bo'g'ondan keyin. Doğandan keyin xudo xohlasa bu. Hozir suti bor. 2-3 litr sut berib turibdi, lekin sog'madik biz. Chiqarib berajakmiz sutdan. Indagan odam sog'sa sog'adi, sog'masa sog'masligi ham kerakmaydi, shart emas. Ava. O'zi 7 oylik vaqtini sog'masa ham bo'ladi. Bolasi o'nja yerdan ichandi. Ava. O'zaki o'sib indi, xudo xohlasa tayyorlanishi kerak doğuşuna narsa. Yem otunu bersalar 10 yaqin beradi bular. Menda 7-8 litr misol uchun sog'ib olingan bu. Ava. 7-8 7 litr 8 litrni beramiz yana. Aha. Ava. Buni shunda necha so'm aytamiz ag'a? Sirojbek birinchi molni 18 so'm deyman. Yo'q, hey 18 demang. Ey, bo'g'oz mol bu tem bo'ladi. Qaytamiz, qaytib beriladi. Kelishtirib, emas. kelishtirib ayting. 2 million so'm qaytib beraman Sirojbek. 16 million aytib beraman. Yo'q, 16 emas, buni qarang ha. Tez buzib 13 beradilar ag'a. Ye, 13 bo'lmaydi Sirojbek. Boshini bir arzon aytib boshlali. 16 so'm. Boring mana qarang 15,5 aytib beramiz yana. Aha. 2,5 million so'm bo'ladimi? 2,5. Yo'q, qarang, sizniki emas, meniki emas. 14 ayting, ozgina xayrni qaytib bering. Ne dedim? Men ham kam so'ramadim. Sirojbek. Men ham kam so'ramadim, og'a. 14 so'm ayting. Yo'q, qarang. Ozgina xayri bor. Dastlabki Bo'ldi, man qarang, berasiz. Birinchi molni ko'p aytib turman, 18 dedikming. 3 emas, 4 million so'm скидка etib qaytib beramiz molni. Shundan 14 million aytib beramiz sizni aytganingizdan ham. Xayrini qaytib berasiz qo'lına. Xayr görürsə bo'ldi, yaxshi, qo'lini qaytib beriladi. Hisob. 14 million Yine. so'm. Mala qarang. Hem elini göstərir sığırını. Öcək. Gelinglar, gulinglar yanından molni. Bir qator yine. Ana. Formasına qarasınlar molni. Ikkinchi tug'ish. Doktoruna kelib tekshirtirib, kasali sog'ini, bo'g'ozliqini, ana undan keyin ko'ngilga tiqqatgandan keyin ha, Ova, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Yine 14 million so'm. Boy vastlarini o'zingiz aytib o'tiring. Bo'ylari normal. Ne kichkina mol emas, Kichkina mol emas. Katta Katta emas. Emas, ova. O'rta Borni mol. boricha ko'rsatish kerak. Bir xo'jalikni boqadigan sig'ir gapmi qisqasi sig'ir. Manglay Sakarya kelishikli mol. 14 million so'm ozgina xayri bor. O'zlari qaytib beradi xayrini, dastlabkasini Xorazm bo'ylab ketaveradi. Ova. Yem o'tini bersa 10 litr ham beradi 10 dedingiz. Litr yaqin beradi, 10 ni beradi arqaga. Yem o'tini berishda bog'liq. Shu Masalan, 7-8 litr bersam yaxshi. 7 ni arqaga beradi 7-8 litrni. Lekin просто hozir bizada yem, yani kunjara endi kunjara yem o'tlarimiz ham arzonladi, xudo Ne o? 5-6 ming so'm oldi Oo. surot kunjangizdan. O? 2 kilo, 3 kilo surot kunjarasini bersinlar masalan 8-10 litr süt beradi shu mollar. Ne o? Az 50 milliona, 40 milliona masalan sığır alganından ama ondan 3 alasan az 14 milliona, 40 million alaman. Oo. 3 alasan. Doğru ki veren bu. Hem Şuna malları biraz- mutlaka alıp baradı ben de. Her karşısında 3 mal. Alıp boradi. Öküz baqqandan men mərtə aytaman, sığır baqqan yaxşı. Arzan düşədi, azab həm kam oladı sığır baksan. Öküz baksan 4 kere rasxod berib boraverasan 2 yil, 3 yildan keyin alasan da pulni. Sığır baksan əldiyə sütünü satasan misal üçün. Yemini götüredi. Yemini götürüb baradı, balası ösüb baradı, yəni tiyələcəkdə xuda xalası izində. O. Köpəliş tezləşədi da. Xudo xohlasa. Həm bakış nəyəsi angsat yüngül oldu malın, sığır malının. Rasyon yüngül bakıladı da məsələn. O. Anan 14 milyon, 4 milyon скидка etib qaytıb beramiz. 14 milyon Xalqımız- so'm, shunda 4 milyon so'm скидка bo'ldi. Xudo xalası birinci nömrəli mal. Dastlabkasini aytib berasiz. Atıb beramiz. Kommentarımı, like'larını əvvəlki videoda gördüm. Həmməsini oxub cavab yazdım. Kommentarlar sən oxumaq. Atanga rahmat. Həmməsi zor gətirdi. Bor ekan arzon odamlar yozdilar. Unda negativ yo'q. Ava. Ba olsan bir ikki bo'ladi baribir, bo'lmasa bo'lmaydi. Ava, ava. Borina shukur. Barına şükür o. Negativ bo'lmasa bo'lmaydi, o'sish bo'lmaydi. Ava. Shuning uchun yana nima deymiz? Yine xalqimizda shunday yaxshi gaplar yozibdilar. Arzon qo'yibsan mollarni deb yozibdilar. Yana arzonlatdik yine. Bazılarını görsünlər sразу bir shu mollarni misol uchun 15 dan kam bersalar, shu molni 14 dedimmi? 12 milliona beraman shu molni. 12 million berasiz. Arzon desalar, shu boshqa yerda arzon ekan deb kelsinlar, shuni yana 2 million so'm qaytib beramiz. Hisob. Ening molni görsün. Birinchi nomerli Shveta molimiz gibrid порода lardan. 14 million so'm. Mesni emas sразу. Shveta gibrid ana ko'rsarsizlar. Dastlabkasi Yana bor. odam ham biladi o'zi ko'radi uni. Ikkinchi nomerli molimiz ola порода. Bam bo'g'oz variantidan xudo Buğaz xohlasa. variant sразу. 6 aylık buğaz bu. Nechanchi bolasi? Arzonroq variant deyillar-ku. Birinchi doğuş hal qaçarını. Ha, bu birinchi Birinchi doğuş. doğuş malını alan. İndi xudo xohlasa tərbiyə etsələr şu mallara misal üçün ayda səmir idi. Məsələn doğandan keyin birinci, ikinci, keyingi doğanlarından az 5-6 litr sütünə verəmiz bunu. Ava. Əvvələn xudadan keyingilərində 7-8, 10 yaxın berədi. Gibrid порода dan mı Sıraz bəy? Mhm. Öcək al canavar diş uzman olsun gerek bu. Kelib Birinchi dishlardan doğuş. tekshirtib ko'rib olaverasiz. Aa, o'zingiz. görüb Ochiq olaveradilar. Amma özünü garantiya verəndən keyin məsələn öyünə satqandan keyin öy el, müəllim Ha. barakta atıyız. Ana. Göstərəsiz. Rossiya gibrid Ava. gözəl lakablı deyimiz buna. Gözəl desələr. Gözəl hangi lakabı? İkinci rakam da ötdük mü? Ava. Ikkinchi rakam. Aa. Xudo xohlasa. Aman gör tutun şunu tutun. Necha oylik bo'g'ozdaysiz buni shunda? Bu 6 aylıq Sıraz bəy. 6 oylik Birinci bo'g'oz. doğuşu. Xudo xohlasa 2-3 ay vaxtı var bunun. Buna baxasını yenə скидка etəməm buna Sıraz bəy. Necha so'm aytasiz? Şişirib aytınma. 15 son deyim bulamam Sıraz bəy. Yomon savdolashaman siz bilan, Azamat aka. 15 son deyim. Yəni Qarang. bunu artıq neçə etib aytayım? 12 million bersinlar shuni Yo'q, 12 yo'q. million. Orqangizdan kichkina lekin bu. Yox, yox Sıraz bəy, dım yerə urtaşadınız bunu. Yaxshi qarang. Men ham past emasman. 13 million so'm. Tamam. Yox, yox. Qarang. 13 million so'm biz ming beradilar, o'zingiz olib borib 1 berasiz. milyon so'm qaytib beraman, 14 etib beramiz ana. Yo'q. Ana. Bunga ketmaydi. Ana Arqa molingizdan kichkina bu. Yo'q, qaytarib so'rayman deganingiz uchun siz ham rahmat. Masalan, shunchalik tirishib, kamina berib tursiz. Siz ham to'g'ri tushunib turibmiz. Obunachilaringizda bo'lsin, to'g'ri. 13 million Zarar so'm bo'lsin, biz ming beradilar, xalqam Azamat aka. Qarang, 13 million so'm biz ming beradilar. Tem bo'lib birinchi doğuş tarbiya etadilar o'zlari. Birinci doğuş, avan aytib turibman, birinci doğuş, 6 aylık boğaz. Yeb içimi sağlam. Məsələn, qısır olsan 13-14 aladı Sıraz bəy. Ha. Mənə qaraq 15 dedim 1 milyon so'm aytib tashlaymiz bundan amana. Yo'q, 14 so'm aytib beramiz Yo'q, Sıraz bəy. 14 emas. Qarang, Ha, yaxshi, 13,5 aytasiz, ozgina xayrni qaytib berasiz ustida. 13,5. 13,5 ne oldu? Endi birinchi tug'ish bo'lgani uchun. Birinchi tug'ish bo'lgani uchun. Bo'ldi, yaxshi. Kelaversinlar, kelishib beramiz, yaxshi. 13,5. Bo'ldi, 13,5 bo'lsa 13,5 mana. 6 oylik, necha oylik bo'g'oz dedingmi? 6 oylik. 6 oylik Xudo bo'g'oz. xohlasa. 13,5 million so'm xayri bor, o'rtoqlar. Endi. Baraka tarqatasiz. Bor, endi. Bir aylantirib bering. Ana görsünlər. Görün amanı. Ayaklarını görsün amanı. Öcekdeki görüntü turdu. Al, öcek diş uzmanı al. Şimdi açıp Boshqa yerlar bilan ham solishtirib, kelib, ko'rib, aylanib, oxirida kelsalar ham bo'ladi. Avan bemalol desem endi görüp kelaversizlar. Bazarını görsün aslan bazarını. Hazır başka yerde endi başka bir kasbdoshlarimiz ne tushunmasin, görürsünlər neyini görsün. Prosta bazarın özünde sıracı mallar kütərilib getdi. Ne o? Seynalar kütərilib getdi. Mesela əvvəl yenə 2 ay, 3 ay karantin oldu. Karantində Xuda şükür, nə olayım, indi köp bizə mallar heç yetmədi. Prif yoruldu, nə oldu, saklandı. Köp adam da getdi. Ne o? Ne olacak mı? Bu Xudaya şükür bu bereketli ve yok almadı. Ne o? Bizi köp mesela yine çıkıp durdu, yine deş dörek görsün vallahi Allah'a şükür hem yer Ya dolu o. mal. Ba, bazardan mal ba. Ne o? Mal bilen malından farkı ba, pulundan farkı ba, sütünde, parodasında farkı ba. Şuna Hakikat. doğru düşünsünler o. Bazarın özünde dekan boy adam aparsa mesela şu malını 20 milyonda tuta da hazır. Ha. Dekan apardı. Özünüz görüp yürüsük bazarlar yine. Ben az 15 dedim kın. 14 milyon dedim, 1 milyon yine kayıtlarınızda 13 yarıma düşürdünüz. Yine qimmat o zaman ayta öslə misal şu mallarını. Bunlar arayanlar lekin heç kimə nə etməsə gerek. İndi yenə dedilər bilən bir daha. Aylanıb görüb oxirida kelaversizlar. Görürsün lavan. Hem yeni görüp kesinlər mesela. 13,5 xayri bor. Xayrı bavan. Hisob. 13,5 xayri bor. Bavan. Ikkinchi nomerli molimiz 6 oylik Özellikle bo'g'oz. puluna verib turibmiz. Bo'g'ozlikini tekshirtirib, ko'rib, yaqqandan keyin ustida savdolashanglar. Endi hozir videoni boshini biza budjetliroq variantlardan boshlab turibmiz. Yanda ena bola variantlar bor, sutli variantlar bor. Hozir ular ham ko'rsatib o'tamiz. Videoni o'tkazmay turinglar. Xudo xohlasa. Uchinchi nomerli molimiz bu bo'g'oz variantlardan, xudo Bo'g'oz. xohlasa. Sırası birinci doğuş al, öcək oluşu gerek bana. Diş Birinci uzmanı doğuş. oluşu gerek. O, dişini görəmiz. Şu mən açıb görmədim lekin. Klientlar kelib ko'rarsan hozir, Bo'ldi, YouTube gelib mumkin emas. görürsün. Lekin öcək oluşu, diş uzmanı oluşu O'zi gerek. ko'rinib ham turibdi bu yoshlik. Sementara gibrid. Binin ayaklarından göğüs yana. Ayakların illerinden özüne itibar etsin lenin. Yuvaşlık ana Sıraz Bey. Ana duruşuna qarang. Ana. Ana yuvaşlık. Canavar Birinci doğuş mu bu? Birinci doğuş. Birinchi öcək. tug'ish, ha, yosh. Ana. Ana salkıldırıqlar Sıraz Bey. Ana. Gördünüz mü malın tuvarını? Ala tar, sel arakı tar aslan. Demak, shu borib sipalab tarbiya Oo, terbiyesi görürsünüz. 8 aylık buğaz. Birinci doğuş öcək alı canavar. Yava. 8 aylık buğaz. Sıraz Bey yep içərinə qarantiyasını verəməm. Xuda xalasa doğandan kimi şu mallara 7 litr, 8 litrini verəmiz. Hazır ham yep içib durdu yuvaş malımız. Çozub oturumuz, narxını mallarımız çox kun. 18 som deyim Sıraz Bey. Kelishtirib aytaman. 17 milyon etib verəməm. 1 milyon som qaytib verəmiz. Yo'q, kelishtiring. Sıraz Bey. Mana qarang, aytilishini 15 so'm ayting, arani o'zlari savdolashsin. Yo'q. Sıraz Bey qarang, 18 dedim, 2 milyon som qaytib verəmiz yenə. 16 milyon olsa qaytib olib borib verəmiz dastlab ketib. 16 milliondan 2 milyon som qaytib verəm ana, meyda çödə durmam mən. Yo'q, 15 milliondan o'zlari kelib savdolashsin siz bilan. Sindiring bu. 16 milyon deyman, yaxshi arani gelişimizden sodalashib beramiz. Ortalık bo'ladim. Birinchi tug'ish 8 oylik bo'g'oz. Birinci doğuşu ova 8 aylık boğaz. Ana formasına qarang, malının manglaylarına qarang. 16 saqildirib milliondan mal. Ana. Kelishasizlar, o'zingiz savdolashasizlar. Ana. Lekin arka ikki molni xayri bor. Bunda kelishib savdolashib beradi. Gelishaveradilar ova. Bir so'm so'rasam haqqi bor. Ova so'ruyorlar, gelip görüyorsunlar. Üçüncü rakam dedik mi? Uchinchi raqamli molimiz Ova. 16 milliondan qaytiladi. Ova, Aytilishi 16 qaytiladi. million. Qaytib dastlab ketib beriladi. Xudo xohlasa yeb ichari, kasal sog'i tekshirtirib, ko'rib, yaqqandan keyin savdolashaverasizlar. To'rtinchi nomerli molimiz, xudo xohlasa, bo'g'oz variant. Sıraz 5. Boğaz variant. 7 aylık boğaz. 7 oylik. Ova. Üçüncü doğuş sığırını. İçinde balası üçüncü doğuşu. Bunu 8 7 10 litr sütünə pisentliyə verəmə. 8-10 litrine. Ova. Yuvaşlık 100% garantiya. Beydə az aylanıb duradi mallar, lekin qazıqa barıb məsələn doğandan keyin balasını verib doğursa görərlər amma. Ana, balası Baylovda turgandan Ova. keyin Yeb içər ana Sıraz bey. Malın uzunluğuna qararın. Limuzində uzun parodadan bu canavar. Ana. Formasını gör yine. Gördünüz mü? Gelişiyle ilə kəllələr, həm öz gelişiyle malını. İbedə balotada yatqan bu da ursuma. Etkanı özündə sığırını. Bu shunda 3-chi tug'ish O. necha oylik dedingiz? 7 aylık. 7 oylik. 7 aylık bu. Necha so'm aytasiz bunaqa? Pul numunu Sıraz bey 19 som deyman. Yo'q, kelishtirib ayting, azamat aka. 1 milyon som qaytib beraman. Fermerdan odingizga yarashadan aytib ayting. 17 milyon aytib beraman Sıraz bey. 2 milyon som skid qaytib beraman. O'zlari savdolashadi aranda. Xalqimiz ava layklarni bosib nima deydi? 17 million Kommentariylarni aytilishi savdolashiladi, to'g'rimi? Ava, 17 million savdolashiladi. Aynan. 4-chi raqam dedikmi? 4 raqamli molimiz, o'rtoqlar. Ana sizlar görürsünüz, malını qarasınlar, uzunluğuna qarasınlar malını. 8-9 eti üstüne garantiya beriladi buna. Sağılgan mal bu. Ava. Aynan. Ana. Bo'g'oz variantlardan. Mala gap yo'q. Qop-qora sigir yine. Kimadir o'kitcha variant yakadi, kimadir bo'g'oz variant yakadi, kimadir ina bola. Yine mal. Ko'raverasizlar. Xudo xohlasa hadamin 1-2 oya ikki mol bo'ladi. Xudo xohlasa. Ava. Aynan. Sen Omon salomat tuvajda. bo'g'ib olsa. Aynan. O'ynab turibdi bular bana chiqqan shatalaqat. 5 nomerli bo'g'oz variant, xudo xohlasa. Bom ola parodorlardan. Rossiya gibrid bu sразу. Birinchi doğuş ağrımız. Birinchi doğuş. Ava. Yosh. Qachon O'zi nishon buzmagan bo'lishi Yo'q, kerak. dish buzman bo'lishi kerak. Lekin Yuz desam o'zi aytib turibdi-da. Bo'lsa ikki dish bor, lekin bozman bo'lishi ham mumkin. Qarala, manglay sakar deydi-ku, sakar parodalardan mana. Ha, oq tuyoq yine ayoqlari, tuyoqlarini ko'rsangiz. Bir yon kipriki oq, bir yon kipriki Ha. qora. Ola, ola deydi, ola paroda deydi-ku. Qara ola deydi bular. To'g'ri. Ha, qop-qora. Shunda necha oylik bo'g'oz dedingiz? Bu yetilib turibdi bu sразу. Shu 15 yo'q, 15 kun uzoqi 10-15 kun o'rtasida doğadi. 10-15 kun. 2 haftadan ama plus minusi. Ch. Birinchi doğuş bo'g'oz mollardan. Ana quymushlar ham o'tirishib boshladi bu Ha, janavorlar. ha. Soskilari, nelari. Qarab shu qarashgan aytib Qarash issiga girib seslar. qo'ysalar. Xudo xohlasa 15 kun, 10 kun, 15 kun plus minusi. Yeb ichari garantiyali. Sog'lomligi, yuvashlik emas, ham yuvash. Просто hozir böyle uchib aylanadi mollar yonidan borsa. Bir yerda turgan vaqtini turaveradi. Ava. Ha, sag'ib Teshilgandan keyin- doğanlarni sag'ib ko'rsatib ham beramiz. Просто bu bo'g'oz bo'lsa, bo'g'oz mol qo'rqadidan, aylanadidan, uchadidan, nerede aylanib turadi. Bir qaziqdan qo'ysang duradi bular. Ava. Ava. Shundan necha so'm Ana aytasiz buni? 20 so'm demas Razbek buni. Ha, 20 so'mdan men ey. Endi Geliştirib. 1 million so'm qaytib beramiz, bo'ladimi? Yo'q. Geliştirib ayting Azamat ha. Razbek. Ma qarang. 19 barang 19 18 so'm aytib beramiz ana. Qaytib berasiz 18da. Bo'ldi, Savdolar. tamom. Yarashib beramiz, gaplashib bermaymi? 18 milliondan qaytiladi. Bo'ldi, 18 so'm deymiz, kelishamiz ustunda. Kelishiladi. Birinchi doğuş yetilib turgan 10-15 kun vaqti bor dedilar. Xudo xohlasa yeb ichari, kasal sog'i, Sog'lomlikni 100% garantiyasi bilan beramiz Sirazbek. Yedirib ichirib keyin ko'rib pulni berasizlar mollarni. Ava. Shu mollarni masalan Sirazbek bozorda 22-23 deb boshladilar. Endi aytgan aytib beradi. Ava. Qaytarib olmay ikkalasi ham sat buni. Ava, yo'q aytajakkum masalan olib turibdi xalqimiz. Mal ko'p, talab yaxshi bo'lib turibdi. Misol uchun ko'p bo'lgan bilan talab shunday loyiq bo'lib turibdi. Ham bir yeri bor, mal bilan malning farqi bor Sirazbek. Senasida nasida aytamiz-ku. Aytilishini aytaverasiz buni. Ava. 20 million ham deyaverasiz, 25 million Ava. deyaverasiz. Lekin Yo'q, satmasangiz 20 foydasi demadim. yo'q. 18 dedik. Undan ham kelishib qaytib beramiz. Ava. O'zi 20 deb baho aytib berdik. Qayt dedingiz, borib siz yetmaysiz, 2 million so'm qaytarildi. Yana kelishlardan qo'l xayri bo'ladi. Savdolashilinadi. Ava, savdolashib beramiz. 5 nomerli molimiz. Rossiyskiy gibrid mollardan. 6 nomerli molimiz bo'g'oz variantlardan, xudo Yine xohlasa. Сразу красный степ. Iya. Красный степ bo'g'oz varianti birinchi doğuş moli. Yurt moli o'zlarimizni. Местный parodalarmi? Ava, местный. Ana formasi Sirazbek molini. Ana shoxlarini qarang janavorni formasini, kallaga qarang. Yomon stoykali janivor. Birinchi bolasang. Birinchi doğuş al janavorni. Necha oylik bo'g'oz? 7 oylik bu ham Sirazbek. 7 oylik bo'g'oz. 7 oylik bo'g'oz. Birinchi doğuş, yuvosh, ajoyib, pisandli mol. Bir xo'jalik, bir xo'jalikka bo'ladigan sacharlardan janavorlar. Necha so'm aytasiz buni Azamat aka? Sirazbek cho'zib o'tiribmiz. 20 million deyman mana. Yo'q. 20 desangiz bo'lmaydi axir. 1 million so'm qaytib beraman, bo'ladimi? 19 deb beraman. Yo'q. Geliştirib ayting. Men hammasi Sirazbek savdolashib, men pishirib tashlab bersam bundan keyin so'kadi. Qarang aka Sirazbek. O'zingiz arzonlatib ayting, gelishib Bo'l olsin. tamom. Arzon et, arzon, yani shunchalik kommentariy yozib turibdi xalqimiz, yana yozib yaxshi gaplarni bildirib, like bossinlar. 20 dedimmi? Boring 2 million so'm qaytamiz, buni 18 so'm aytib beramiz Sirazbek. 18 milliondan qaytasiz. Bo'ldi, qaytib beramiz. Savdolashasiz. Savdolashib beramiz xalqimiz, ana. Endi Ana molni qachon 18 million aytilishi birinchi doğuş. Endi bu sal ozgina gavdalari kattaroq, Katta hali mol, kelajakka katta. bor. Xudo Molni xohlasa. qisir olsa ham oladilar 18 million misol uchun bozorni bir yon chetinde. Ana. Meydana yetmasa yana ertang yuring. Sigir atadilardan xalqimiz xudo xohlasa rahmat aytadilar. Mollar yomon emas. Yeb icharini tekshirtirib, ko'rib, savdolashib, ana. Ustida kelishaverasizlar. Ne? 18 million so'm aytiladi, kelishiladi. Yana kelishib beraman. Ana, so'rmasdan. 7 nomerli bo'g'oz variant. Qara sigir so'rab kelganlar o'sha. Sigirlardan ena sigir, qara sigir, ena sigir deydi-ku. Ana, qadimgi qara sigirlardan bu Sirojbek. Ene. Nechanchi bolasi bunaqa? Saqildiqlarına qarang janovorni. Üçüncü doğuş, ikkini doğğan bu zora. Ikkini doğğan pisentli, yepiçən, həmə özünə garantiyeli. Necha oy buni ichish unda bo'g'ozligi? 8 aylıq bu Sirojbek. Ozgina 8 aylıq. Xudo xohlasa səl vaxt kütəllər, yengiyle podarki olub çıxadı. Aman sağ doğub. Nasib, xudo xohlasa. O malını, tənini, etini görərsünlər, veysini görsünlər malını. Ana mal. Bu malın duruşu. Mala gap yox, yuvaşlığı 100% 10 litr sütünə garantiyası mən verəm malını. Doğandan keyin, Doğandan keyin xudo xohlasa o. Shu yemini siz tartibini aytasiz, shu tartibda bersalar. O, beramiz, beramiz. Xudo xohlasa yine beramiz. Bunu şeriki var, Şavata satdıq yakında Rossiyadakı coramız. Ova. Adı İslambek. Görüp oturan olsa xudo xohlasa ağa dedi, keyingi videolarda dedi. Ne mallarını çıxarın yine alaman dedi. Şeriki var idi bu. 20 milyona verdim. Lekin bundan kiçikdi. Əvvəlki videoda çıxan o. İkinci doğuş idi onun. Az görüp oturan da alamasa gelsin de oruççularımızdan xudo xohlasa dolub daşıb Kommentariy yazıb verərlər. Kommentariy yazıb versinlər. Yine əkəsini aparıb verdik. Rahmet də söyündə əkəsi bava. Traktor ekan o fermer, traktorçu ekan o. Əkəsi var. Yine şu Shunda buni şerikə şu. necha so'm aytasiz ağa? 23 so'm deyman Sirojbek. Yine mala qarang. Yo'q, kelishtirib ayting azamat. Sirojbek qarang. 1 million demayman. 1,5 million so'm qaytib beraman maldan. Necha bo'ladi shunda u? 21,5 aytib beramiz malni. 21 ayting, aranni kelishtirdilar ağa azamat ağa. Indi duman nəsə olmaz. Malların yağda ham shunday da Sirojbek. Shuncha elamasin, kesa. Azamat fermer degan odingizga yarasha bo'lsin-da. Yo'q, shunday rahmat, shunday deb hurmat etib aytib masalan. Sizdan mol olgan odam atangga rahmat deb kommentariy yozsin. Yazıb turdular. Rahmat, hammaga yazganlarına rahmat. Əvvəlki videoda onu nə yox aytdım-ku, hamması yaxşı gəplə yazğan videosu nəçilərimiz. Xudo xohlasa indi bunu yenə sıx getib qayıtıb beramiz kommentariyalar üçün şu əvvəlki kommentariyalar üçün xalqımıza ana mala qarang öküz yaxın duruşuna qarasanız. Shunda necha? 21,5 dedik-ku. 23 də benim 1,5 so'm olib qaçadi. 21dan qaytib bering yana. Bo'ldi, tamam, bay, bu getsin, Savdolashib boran xalqımıza bo'lsin, ovan. 21 so'm yenə qayıtıb beramiz geliş. Yana savdolashasizlar. Yenə Bu savdolashib berilish emas, beramiz. o'rtoqlar, Ava. savdolashasizlar o'zlaringiz. Malın formasına qarang Sazbek. Aynen. Qapqara, qaçoq sığır opşun mal. 8 oylik bo'g'ozda 8 deysiz. aylıq bu 10 litr üstünə garantiyasını verəməm bunu. Sirajbek. İkini doğan üçüncü balası. Görürsünlər yəni malını. Tekshirib, ko'rib, Həm özünü saylab, gəp görürsünlər. Diş pişlər, yaqqanlar nasıl bu görürlər. yakmasa keyingisi bu, bo'lmasa ena bola bu. Mal köp, xudo xohlasa. Ko'rib tanlab Həmən də olasizlar. boğuyor var. Mal köp yəni Sirajbek. Bu mal koy deyən bereketli öz olur. Bu şunchalik qirg'in balo geldi, xudoga şükür həmə də bu xalqımızda yenə çıxıb turibdi. Qaynab çıxıb turibdi dedik-ku. Bərəkdə qaynab turibdi deyən kimi üç mallar üçün, qoylar üçün aytılğan bu. Oo. Qaynab çıxıb turibdi. Allah Taala şükür həmə də bu. Halal olacaq. Oo. Halal bolandan keyin shunday bereketli oladi, da Sirajbek. Shuni tushunadi ko'p odam xalqimiz biladi shu gaplarni masalan. Yine ko'rdingizmi? 8 nomerli molimiz bo'g'oz variantidan. Ana sigir Sirajbek. Formasına qarang, malni qachoq semizligine qarang janovar. Местный sigirlardan. Местный mol, qara черный пестра mollarni, qadimgi mollar bular Sirajbek. Issiqqa sovuqqa chidamli mollardan. Chidamli mollar. 9 litr, 8 litr sut bergan. Birinchi doğushda, ikkinchi bolasi buni. Boshlab chiqqan. Boshliq chiqma. Lekin yuvosh Sirajbek. Tırp etib durmaydi. Har an adam gəlsin şu malını, yəni məsələn, sosyalləri, nələrini tutub görsünlər, ilə Somon yeyecek, somonni yo'q. Saman yapışıp turibdi. Gördünüz Ha, deyişin. yo'rincha bor ekan uyda mazali. Yorumcan var, saman ham var. Halam vəzni vurdu. Mən az berib qoyamam canavarlara doğrusu. Gördünüz mü? Ayak teyini etken şu tepkiler yani otlan yetti. U pulslar yotgan vajdan yurib turibdi janavar. Yiydi, yiydi ne var. Saylab o'tirmaydi. Az az, boğaz mal her kaçan az verirler. Lan semrip gider boğaz mal. Az az verirler. Mesela öküze versen, öküz yemini versen bunlara bir öküzün yemini iki sığır bakasına hazır. Mal yuvaş. Tırp Nechanchi etmeydi. bolasi necha oylik shunda? Bu birini doğan Sirajbek. Aha, ana, dur. A, shu bering ashira o'ta. Yani birini doğan ikinci doğuşu. Ava. Bunu bakasını çoğuzup oturmalı. 24 som deyim ben. Ava. 2 milyon som qaytama 22 milyon hatta tasraf ketib beraman. 22 milliondan 22 bitami yo qaytalam yana? Sel qaytamiz yana. Sal qaytasiz. Qo'l xayrısı dastlab ketib. 22. Yine yep içer, yep içip dörtdən özünü. Yuvaş, gəlib görsünlər, şunu mal ayağını götərsə, mal mut beraman. Belə çıxan aylanıb durdu. Şimdi az bir de minik kazıklara boylab qo'yadilar. Lakin ine. Siraj bey, qarang. Gördünüz mü? Çələkləb gələdilər, kürsünü qoyadılardan xudo xohlasa bir yarım aydan Doğandan keyin öyrədilər. O'z barakini yeb. Ha. 7. 9 nomerli bo'g'oz molimiz, xudo Yine xohlasa. Sirojbek, черный пёс turadi. Mana mol yetilib turibdi, bir hafta vaqti bor. Nechinchi bolasi shunda? Buni ikkinchi tug'ish, Sirojbek. Ikkinchi tug'ish, yetilib turgan variantlar. Yetilib turibdi, yuvoshligi, ining manglayi sakarina qarang. Molni formasi, tanina qarang. Цвет ham lekin Yoldirama цвет ekan. Yoldirama, shampun bilan yuvilganday jonivor mana qarang, yuvoshligini qarang. Turardi-ku. Ha. Kurs qo'yib soladilar. Bir hafta vaqti qoldimi, Sirojbek, yana. Tayyor bo'lib turibdi. Kumushlari Ko'rdingizmi? o'tirishibdi-ku o'sha. Kumush o'tirgan, sosyalari qarang. Sosyalar ham cho'zilib boshladi endi. Haftani ichida yelini do'ldiradidan tug'adi. Xudo xohlasa. Ikkinchi tug'ish, Sirojbek. Yine manglay sakar mollar. Ha, Necha so'm черный aytasiz пёс buni? turadi. 25 so'm deyman, Sirojbek. Yo'q, ha, 25 so'm demang, og'a. 24 million deyman, Sirojbek. 1 million so'm qaytib beramiz. Endi 22 million so'm biz ming beradilar, molni ne dedim? formasini bersinlar, Sirojbek. 22 million so'm. 23 sizlar boring, Sirojbek. 22 million biz ming beradilar. Orani kelishamiz. 23 million aytilishi, o'zingiz kelishasiz. Bo'ldi, tamom, bo'ldi, yaxshi. Tamom. 23 20 23 million deymiz, kelishib qaytib beramiz. Kelishsin dedi. Aa. 20 million so'raymilar, 19 million so'raymilar, o'zlari biladi. Anan ma. Eyni. Molni yuvoshliklari, formasi dim yuvoshlik aniq. Xudo xohlasa. Kelib ko'rib, o'zlaringizga Aa. yaqqan molni savdolashaverasizlar, o'rtoqlar. Bular bilan somon, pomon ketaveradi. Hem o'zi yeydi mollar ayni. Hozir o't ne yegan lekin mollarni yeb ichib turibdi. Tug'ishga yaqinlashgan, xudo xohlasa yetib turgan variantlar. Tayyor bu, tayyor, xudo xohlasa, Sirojbek. Tayyor mol bu. Kim Bir olsa hafta. nasibasi. Xudo xohlasa. Mana gibrid порода larda. Bo'g'oz variantlarni ko'rsatamiz. Xudo xohlasa endi bu 10 Nachalik nomerli molimiz. Ena bola. Ana Sirojbek. Ey berdi уже. Eydi, eydi mol. Ikkinchi variantda emas. Nechinchi bolasi? Ikkinchi variant ko'rsatildi, keyin avvalgi videoda ana ikkinchi variant. Birinchi tug'ish qacharali. Birinchi tug'ish. Birinchi tug'ish местный mollar o'zimizni. Sal tartib Bu bolasi yine. Ana. Yuvoshliklarini ko'rsatib beramiz yana, Sirojbek, mana. Bolam necha oylik bu? Bolasi 1,5 oylik. Ana yuvoshligini mana ko'rsatamiz. Uni tuting. Dur, dur. Tuting, yo'q, o'ng yonidan bordim ben. Duradi, duradi. Просто hozir urishib turadi. Lan yuvosh bular, hammasi yuvosh. Hı. O'zakam boyim boyim. O'jaki, o'jaki emchak bo'lib turibdi buni sizda endi. Ha, ana. Evet. Ana Sirojbek, sutlari nelar. Necha litr sut buni? 5-6 litrni beraversinlar uni. 5-6 litrdan. 5-6 litr sutini. Ne molni formasi, durushi. Molni birinchi tug'ishi, bir ichchamli xo'jalikni amallaydi, Sirojbek. Hı hı. Bir xo'jalikni amallaydi. Yani yuvoshni yonidan borsalar farqi yo'q. Bu yerda netib turadi, lekin uyuna borib ko'rib, sog'ib ko'raversinlar. Bolasi yeyverman deydi janivor. Bu yerda turibdi o. Xo'sh, shunda birinchi bola 5-6 litr sutini. O. Necha so'm aytasiz? 20 so'mga kelishib beraman, Sirojbek. Qaytib bering, Azamat aka. 19 million deyman, Sirojbek. Ana. Biz 18 1 million million bersinlar, tayyor vaja. Bolasi o'kichaga. Baring 18 yarim etib bersinlar. 18 biz ming beradilar ag'a. Ana o'zingiz ko'nglingizdan chiqarib, nima qaytib bersangiz qaytib bering. Bo'ldi, yaxshi. Shu bo'g'oz molingizdan birinchisini o'zim savdolashdim. Bo'ldi, bo'ldi. Dolgan xudo xohlasa. Endi aramda balkim 15 ga so'raydilar, 16 ga so'raydilar. So'rayveradilar o an. Ava, bozor. Pisentlikning bolasini ko'rsalar, bolasi ham 1,5 oylik uchicha, hammasi uchicha men bu variant deylar. Baraka barakatga molni. Ayaqni tenlatmalar. Ana, yine uchichasi. Xudo xohlasa shundan yemlab boqsalar, teyni berib boqsalar ham bo'ladi, yana 2-3 oy yemlasalar, yem ham bir qism o't bilan kepak tutsalar ham bo'ladi. Yeyveradi ham endi somon. Avon yeyveradi navosan. Yine yuvoshlik ana tatdi o'zak jo'ra. Ana. To'rt emzakidan ham chiqadi. Ana. Fazlab. Ana, Ajoyib. o'shichadi mollar. Bo'g'oz variantlardan xudo xohlasa. Yana bola. Ena bola. Ena bola variantlardan deganim 10 nomerli molimiz. Yetdi. 11 nomerli molimiz ana bola. Xudo xohlasa bolasi o'kichala variantlardan. Bolasi красный степ 300 bo'lgan, Sirojbek. Tartaraka bolasini. Saqib emzakidan. Bolasi kattaroq ekan. Nechanchi bola, necha Birinchi oylik tug'ish bolasi? Ene. Birinchi Formasi ana shaxdan ham bilinadi, Sirojbek, ana. Birinchi tug'ish hali sigirimizni. Yuvoshlik aniq. Sog'ilgan mol. Ana sog'dasalar kelib ko'rib sog'averadilar. Buni nasibasini sog'ib ko'rsatadi. Ya mol Bolasi yana. Bolasi ham emchak bo'lib turibdi. Qizlanib ham turibdi enasi. Enasi ürkütüb turibdi bizlardan doğrusu. Kamera ham ya bilmayman. Ana, mana qarang. Sirojbek. Aha. Gördingizmi? Eydi ujang. Bo'ldi, bo'ldi, zayatmang, zayatmang. Ha. Buni xudo xohlasa olmoqqa keladilar. Xudo xohlasa avon. Shu vaqtida yengami qo'lini chalakib berasiz. Sog'ib Sog'ib ko'rib olaveradilar. Bolasini qarang, sog'ib. Ana. Yo'q. Mana. O'shicha qarasangiz ham jonivor ana. Shularni, xudo xohlasa, niyatlab to'ya mashinalar niyatlab boqsalar, shularni 4-5 oy boqsalar, bolasi enasi bilan teng bo'ladi. Shunda necha litr sutini berasiz buni? 5-6 litrini alaversizlar, ko'p beradi, lekin men shu 5-6 litrini, 5 litrini beraman. Endi minnerak normal yemda da. Ava, yemin go'shti bersalar 10 yaqin beradi shu mollarimiz. Lekin buni Mana soskalari, nelar ham o'z xaltasi kelishiydi. Kattaroq ekan. Shu bir 6 litr, 7 litr bersa kerak. Ava. Ana Endi o'kcha bolasini emizsalar shu bir 4-5 litr. Balası 2 aylık Siraj Bey. Yana emadi. Yana ham yurtdi og'ang, yana ham 2 oy emizadilar. Yem ham bersa bo'ladi polni. Ana o Somondan ham yeb turibdi. Yeydi, ham o'zini yeydi. Necha so'm aytamiz buni, Azamat aka? 24 so'm deyman, Siraj Bey. Kelishtirib ayting. 23 etib beramiz. 22 1 million etib so'm qaytib beramiz. Ha? 22. Arani kelishida. 22 bo'lmaydi, Siraj Bey, 22 bo'lmaydi, doğrusu. Buni nechadan bermaydi, doğrusu. Senin mala qarayversinlar, bola o'kitcha variant gösterlerning xalqimizga, xudo xohlasa, o'kitcha variant chiqarib turibmiz. Shunda 23 kelishasiz. Bo'ldi, 23 bo'lsa 23 ana Kelishib berasiz. Kelishib beramiz yana o. Bu shunda buqa geldimi yana? Mala kelib turibdi o. Kelib turibdi. Qo'yib bersa bo'ladi. O'zim qo'yib berib beraman, 300 U berib. Bonus qoq. Ava. Xudo xohlasa. Нормальный bir yaxshi ho'kizdan qo'yib beriladi. Доставка si ham bor. Ava. 23 million kelishasizlar. 12 raqamli molimiz ana bola variantlardan, xudo xohlasa. Üçüncü doğuş, Siraj Bey. 3 doğuş, bola o'kitchang. Ava. O'kitcha emas, seniki o'kitchani. O'kitchalarni qarang uni. Ana. Shu yerda gibriddan chiqqan jonivor. O'kitchasining. Necha oylik bolasi? 2 oylik o'zaki. 2 Sigir oylik. mola kelib turibdi, Siraj Bey. Ha, bu mola kelib turibdi. Mola Shuna boqirib turibdi bu. Ava, shuna baqirib turibdi. Ava. Syomkada. Endi shu ertaga misol uchun kelib kim oladigan bo'lsa, ho'kiz bor. Öküz bor, ava. Qo'yib beriladi. Xudo xohlasa. Mola kelib turibdi hozir. Anang bolasi ham o'kitcha, 2 oylik. Xudo xohlasa. Yuvoshlik aniq. Anang sog'ib, uni berib bering. Buni tut. Ana soschalarni ko'rsin, Siraj Bey. Aniq turibdi bu jonivorlar. Dur. Bolasini talpin. Ko'rinib turibmi? Ana. Uzun Soskalar uzun. Uzun soska ekan bak. Ava. To'rtamchasidan ham chiqaring, fazlama. Qo'lni do'ldirib Ava. saqadilar, haqiqiy sigir saqandek bo'ladilar. Yuvosh. Necha litr sutini berasiz buni? 6 litrini beramiz buni, Siraj Bey. 6 litr. Yem otini bersinlar, 7-8 ni arqayin berasiz sigir. Üçüncü doğuşu malının. Bola o'kitcha. Balası o'kitcha ining. Buqa kelib ham turibdi, xudo xohlasa. Ava, dur shunday. Ana mal. Ne Yem bolasi? otini bersalar ko'p ham beradi mollar. Yosh mollar, üçüncü doğuş masalan. Necha so'm aytasiz bu bolani? Siraj Bey, 22 so'm deyman. Kelishiladi ana. Tez olsa necha ko'radi, Azamat aka? 1 million qaytib beramiz, bo'ladimi? Tez olsa. Tekiz 20 millionmi? Bola o'kitcha. Sal narak bo'lmay ekan, kamroq. Endi oldingizga yarasha deyman-da. Bo'ldi, Siraj Xayrni Bey. qaytib berasiz. Bo'ldi, xalqimizga yetadi, maydonga yetmasa. Oling ana, 20 olsa 20 million aytib beramiz molni ana. Xudo 2 xohlasa. Million so'm qaytib beramiz sigirdan. Sizni aytganingiz bo'lsin, biza narsa yo'q og'a. Anang mol. Yana bola. Ana, ana turibdi bolasi. Buqa kelib ham turibdi, xudo xohlasa. Bolasi ham Kelib, ko'rib, ustida savdolashib olaverasizlar. Yem otini bersinlar, beradi mollar. Основной mollar, Siraj Bey, hammasi sog'lom, sifatli mollar. Masalan, ne qarri mol yo bir nima tutib turamiz, olib chiqib turamiz yo'q biza mollar. Tuting. Yuvoshlik aniq, misol uchun, yine eydi mol. Yine ko'rsatib turibmiz, masalan, aytgan gapimizga javob berilib turibdi. Chalak uchun stoykan ham ochib turibdi, ko'ring. Ava, stoykali mol. Mollarni o'zi aqlli mollar, jonivorlar. Yem otini beradilardan, xudo xohlasa, ko'p yillar shular ham 8 litr, 10, 8, 10 bola doğub beradi masalan. Xudo xohlasa. Endi ochilishga sigir vaqt. Ava. Shunda 20 million so'm kelishib savdolashib olaverasizlar, o'rtoqlar. Ana bola o'kitchalik variantlar. 13 nomerli molimiz ana bola variantlardan, Hamsi. xudo xohlasa. Bolasi o'kitcha buning ham. O'kitcha, Sirajbek, o'kitchaga qarasangizlar, jonivor 3 oylik o'kitcha. 3 oylik. Ana. 3 oylik o'kitcha nomerlangan, xudo xohlasa, bu Sirajbek, to'g'risi mes emas, lekin shox chiqqan mol emas. Angursa gibrid moldan. Enasi mes, endi yurt moli, o'zimizni qadimgi порода lardan. Aylantirmang, man turdim. Bolasini qarang ana. Bolasini keyinlarini qarang. 4 mush bo'lib chiqqan. Gibrid порода dan bolasi, angursa gibriddan. Gibrid bo'lganda. Ava, gibridlashgan mol. Ina bu sigirimiz ikinci doğuşu, Sirajbek. Ava. İkinci doğuşu var ki. Bunun süt sağına, xudo xohlasa, Sirajbek, 12 litr sütü var, 10 litrini garantiyasini beraman. 10 litrdan. 10 litrini gelip görüp sağıp alıveradilar. Aha. Balanı ver. Bolani beraver. Yemni berib, mehrni berib, xudo xohlasa boqsalar. Beradi, ova, tortar. Ana. Sig'ir ozgina yemdan xo'rlangan ekan. Mal sağarıq Sırazbek. Ya Ava. bir kesel pesel emas, sağlam, etər mal xorlangan, xor bakılan. Barını boricha aytgan yaxshi-da. Ava, xor bakılan. Lekin mal sığırın çempionu, parodni mallar vermeydi. Məsələn, 10 litr sütünü hazır. Bugün bazara apardılar, birisine 60 milyon dediler sementarını. Ava. Dur. Misal Hey, üçün canavar. da. Ama ne dedi? Bu mallarımız məsələn meysin üzerimiz yurt malı kun. Ava. Yurt malı lekin bərk tuttu. Ava. 10 litr sütünü Sırazbek. Tishladi o'xshaydi, hang. Öncesi ne etti onu? Tishladi. Yo duradı yuvaşlık. Ana, Yo'q, bolasi tishladi-da uni anchakin. Çiğnet durdu. Balası sakın öcək qarasanız abi. 3 aylıq öcək misal üçün parodni mallar Sırazbek. Soskalari buniki ham uzun soska ekan. Qo'lni do'ldirib sog'adan. Göstərəcək. İnən mal sağılış nələr anıq. Sırazbek. Prosta ne dedi? Ana. Tufalam. Gördünüz mü sağılışını? Oo. Bu kanal ochilgan ekan. Nechinchi bola deysizmi aka? İkinci de oğuşu sığırı. Ikkinchi bolasi. Meysi özəmiz yurt sığırlar. Yəni, bu deyirlər misal üçün yurt sığırlar ama ikinci doğuşunda 10 litr bir tut düş. Ava. Gəlib sağıb görüb çələk bilan sağadlarını alıb getirsinlər. Shunda necha litr sutini berasizmi? 10 litrini verəmən 10 litrini. 10 litrini beraman. 10 litrini İnən bolasi. ökütçəyə qarasanız da bu. O't cho'p Kelle- yeveradi. Sutdan emadi, lekin ozgina tishlab turibdi enesini. Oo. Endi o't cho'p Ya sağılgan sağılıb turtdu. Sog'ilib turibdi. 10 litrini garantiya verəmən. Qalin Balam- necha so'm aytasiz buni, Azamat aka? Qachirib o'tirmang. Tars. Sırazbek, şunu xuda xalası ilə puluna qaran alırlar adamın deyəcəklər. Nə üçün desəniz öküz bakamanda bilən adamlar var yurtdaşlarımız. Yine iki variant məsəl üçün. İçən qoyuldu bunca. Ichi İçən necha vaqt bo'ldi qo'yilgan? Bir 20 gün boğan. Endi qolib ketsa, o'xshab Xuda ketsa xalası qalıb getgan olsa baxdılar. İçi qoyulgan avan. Shunda necha so'm aytasiz? Sırazbek 30 som deməyəm amma. 28 som deyəm, gəlişib qayıtıb verəm. 30 so'm demang. 28 so'm aytdingizmi? Ava. Yo'q, 28 so'm sal ozgina qimmat. Qarang, 27 milyon deyəm Sırazbek. Alın əmə versin. 26 milyon ayting, ustida kelishib sola olasizlar. Sırazbek dımdan olub gedirdi. Bunlar bazardan olib çıxıb getdik bizə narxlarını. Zali o'zi shu bozordan arzon bo'lganingiz uchun, garantiya bilan sotganingiz uchun siz yana keladi. Otangga rahmat dedilar. 27 dedikmi şunda xuda xalasa? 26 kelishasiz. Boldu tamam 26 olsa 26 Sırazbek. Ana onu arayanlar heç netdə oturmasınlar. Aynen 26 milyon son ikinci doğuşu mala 100% garantiyası bilan verəm hem özlərini. Ana öküzçəsini nəyinə qırın. Vallahi nə törüm tutdu. Hem püryan vecdanım 3 aylıq öcək al Sırazbek. Ne bolasi? Angursa qoyulan mal. Gibrid Yəni, balası enəsi meyisini qoyur, lekin ata yaxşı parodadan. Öküz sərəvəcdən çıxqandan. Hı. Shu yemini berib, o'tini berib, zakonlatib qarashga sizda xudo xohlasa mol to'lishadi. Yem otunu bersinlər, alsınlar sütünü şundan. Özlərimiz yurt sığırları. Soskalari lekin uzun soska. Uzun. Yeridan ham kichkina emas. 14-nomerli molimiz. Qaçar. Endi bu qacha, yosh o'najin. Ava, yaş onacın, yəni kiçik xocalıqlar, sığır ətəməndə filan yurtdaşlarımız olsa məsələndən O't cho'p berib boqmaq ha. ot çöpə sığır ətməkə boladı xuda xalasa. Ha, şu çörnü pöstrə sığırların balları var Sırazbek. Bu şunda necha oylik tona bu? Bu 7 aylıq. 7 oylik. 7 aylıq kaçara alıb o Sırazbek. Xuda xalasa. Yep ot, yem ot qarab turtdu. Yem ota qaramış. Yem ot həm özünə alsa Saman, eləmir. pama, Bəsək nə olsam yeyiveradi. basa öyle də var. Aha. Zavut yep içəri. Necha so'm aytasiz buni? Bunu Sırazbek kaçırıb oturumuz 10 som deyimiz. Yo, 10 so'm demang. 13 milyon, 14 milyon so'm sig'ir chiqardingiz. 9 milyon deyimiz Sırazbek. Yo'q, 9 kelishtirib milyon ayting. deyimiz 500 milyon qaytib beramiz. Ana. Aramda savdolashadilar. o'zi. Aramda savdolaşırız. Bo'ldi. 8,5 so'm aytiladi, kelishasizlar. Buni ham dostavkasi bor. Var, dostavkası var, aynen kaçar. Olib beriladi, xudo xohlasa. Keyifli kaçar. Hozir sizlar endi shu sig'irni bir sog'ilish tartibini bir qisqacha ko'rsatib beramiz. Ana keyin shu bilan videoni yakunlaymiz. Hamma chorvasini baraka bersin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yana sog'ilish tartibi. Bolasini bir aydirib olindi. Kamera bana ürküp tuttudan Sırazbek. Lekin Ha. değmeydi kameradan ürküp tuttu. Ana. Boş tane tört emzeceğim ha. Ana, görüntü mu? Tufalan. Yuz yemasin. Buni kanallar ochilgan ekan ag'a. Oo.